Mening ismim Hasan Murod. Men Chiqqon IT Akademiyada 6 oy davomida HTML, CSS, JavaScript va React frameworklarini tugatdim. Real projektlar ustida ishlar olib boryapman. Men hozir o'zimning shaxsiy portfolioimni tayyorlayapman. Men kelajakda full stack dasturchi bo'lmoqchiman. Assalomu alaykum hammaga. Men Hasan Otayev, Chiqqon IT Akademiya markazida dastur bo'yicha dars beraman. Hozirda Chiqqon IT Akademiya markazida 80dan ziyod bola bor. Abituriyentlar 40 nafar, abituriyentlar 40 nafar bola tahsil olmoqda. Ular asosan kompyuter savodxonligi, front-end dasturlash, grafika turlaridan dars oladi. Hozir aynı zamanda biz kompyuter savodxonligidan dars o'tyapmiz, ofis dasturlar, ya'ni Word dasturini o'tyapmiz.